bilan tanishib chiqqanimizdan keyin endi bu materiallarni demak tayyorlarini qanaqa qilib ishlatishni o'rganamiz biz bilamizki biz olib kirgan tayyor uch d modellarimizni o'zida ham ko'pida materiallari bor bu materiallar demak bularni ichida de har xillari bo'ladi juda judayam sifatlilari ham ko'p bo'ladi va mana shu materiallarni qanaqa qilib shablon sifatida saqlab uni keyingi ishlarimizda ishlatishimiz mumkin misol uchun deylik bizda mana bu darsimizda tayyorlagan bir qancha materiallarimiz bor mana shu materiallarni o'zini saqlash uchun meni o'zimni shaxsiy uslubim ko'pincha bitta sfera chizaman va o'sha sferaga misol uchun deylik bizda mana shu uh, devor materiali bor o'sha devor materialini belgilab mana shu sferaga beraman va buni o'zini mana shu sferani o'zini sefe selected ya'ni shuni o'zini saqlagan holatda papka ochamiz o'sha uh, sferani o'zini bitta nom bilan deylik mana esimda qolishi uchun asosan ingliz tilida yozaman materiallarni chunki uh, tayyor materiallarni ko'pi yani, ingliz tilida yozilgan bo'ladi va mana shu narsa odat bo'lib qolgan siz uh, bemalol o'zingiz tushunadigan tilda yoki uh, biron bir belgi qo'yibmi bu shablonlarni uh, saqlab qo'yishingiz mumkin mana belgiladim bitta papka ochdim uh, mana shu uh, materialni demak nomladim va seyve qilamiz va shu narsani biza bilishimiz kerakki mana shu shablon papkamiz iloji bo'lsa shunaqangi joyga qo'yishimiz kerak uni joyi hech qachon o'zgarishi kerak emas chunki agar bu shablon papkamizni joyi o'zgaradigan bo'lsa biz mana shu papkani ichidan olib shu materialni ishlatganimizda misol joyini papkani joyini boshqa joyga ko'chiradigan bo'lsak shu paytgacha bo'lgan nechta sahnada o'sha joydan o'sha adresdan olingan material ishlatilgan bo'lsa hammasida demak teksturasini ko'rmay qoladi shuning uchun d diskda iloji bo'lsa shunaqangi bir papka tanlangki misol uchun shablon deb yozasizmi yoki boshqa biron bir nom bilan nomlangda lekin hech qachon uni joyini o'zgartirmang misol uchun yig'ib qo'shib qo'shib ketganingizda ham hammasi o'shani ichiga yig'ilib boradi va bu narsa o'zingizni ish jarayoningizda ish iş vaqtini juda yam tejashga yordam beradi va bunaqangi shablonni saqlashda yana bitta muhim jihati misol uchun shablon material ochdik mana shu materialda ishlatiladigan teksturani albatta o'zini yoniga saqlab qo'yish kerak misol uchun bitta papka ochamiz Uh, Maps deb nomlayman va bu demak materialimiz uchun ishlatilgan teksturani bizda demak mana shu wall div mix degan tekstura edi shu teksturani kopiya qilib mana shu mepsni ichiga joylashtirib qo'yaman va buni ham demak uh, nomini o'zgartirmaymiz mana shu papka qolishi kerak nomi o'zgardi dedimi bo'ldi demak mana bu adres o'zgaradi va ish jarayonida nechta sahnamizda mana shu adres bo'yicha material ishlatgan bo'lsak deyarli hammasida teksturani ko'rmay qoladi o'shaning uchun yana qaytaraman bu o'ziz uchun bu ochgan shablon papkangizni shunaqa joyga qo'ying uni demak ichidagi fayllarni ham nomi o'zgarmasin va mana meps uchun ochilgan papkani ham joyi ham va nomi ham o'zgarishi kerak emas o'shanda siz misol uchun windowsni o'zgartirasizmi yoki e, deylik necha marta bu narsani olib ishlatadigan bo'lsangiz ham har doim teksturalari ko'rinadi endi buni saqlagandan keyin bitta yangi max ochamiz Max ochganimizdan keyin tepadan qarab turib bu uh, sferamizni berish qilamiz. Mana yani, markazga olib kelib qo'ydim va buni yana save qilib mana shu materialimizni ustiga saqlab yuoramiz uh, saqlaganimizdan keyin shift t yordamida ko'radigan bo'lsak bu teksturani hozir mana shu teksturani interior maps papkasidan ko'ryapti ya'ni shablon papkasidan ko'rmayapti buni adresini har doim mana shu adres bo'yicha o'zgartirish uchun hozir o'zgartiradigan adresimiz bo'yicha bu, bu teksturaga demak o'ng tarafni bosamiz set patch deymiz va mana bu joyga kirib maps shablon material va uni ichidagi mapsga kirib mana shuni ko'rsataman yus patchni bitta bosib yuboamiz va okey deymiz Uh, endi bu teksturamizni adresi demak o'sha shablonni ichidagi uh, mapsdan ko'ryapti buni bitta saqlab qo'yaman mana shunaqangi qilib saqlaganimizdan keyin biz yana qaytaraman windowsni o'zgartiramizmi yoki uh, boshqa biron bir maxda ishlaymizmi ma boshqa versiyadagi makda ishlaymizmi farqi yo'q bu materialimiz har doim makga olib kirganimizda bu bo'sh maksga olib kiramizmi yoki ishlab turgan sahnamizga olib kiramizmi to'g'ridan to'g'ri o'zini teksturasi bilan tushadi bu juda judayam qulay endi boshida ozgina qiyin bo'lishi mumkin o'rganib olguncha qiyin bo'lishi mumkin lekin bitta ikkita materiallarni bu qiyini ham asosan mana shu teksturalilar qiyin bo'ladi teksturasiz misol uchun tilla shisha shunga o'xshagan materiallarda ularda teksturasi bo'lmaydi shunchaki nomlab ketaverasiz lekin ularda ham bitta momenti bor hozir uni ko'rsataman reset qilamiz deylik o'zimiz sahnamizda mana shu sferani kopiya qildim bunga mana shu uh, gold materialimizni berdik sefe selekted qilamiz o'sha papkani ichiga gold material deb yozib oxiriga biron bir o'zingizni belgingizni qo'yib yuborishingiz ham mumkin va yana bo'sh maxga kirib turib uh, mana shu gold materialni agar open qilib ochadigan bo'lsak va shift t bilan bossam o'sha şey, e, ishlab turgan narigi sahnamizdagi teksturalarni ham hozir ko'ryapti mana shunaqangi holat bo'lmasligi uchun biz buni demak open qilmasdan openg qilmasdanboshma tepadan qaradim mana shu materialimizni olib kelib merch qilib -kı olib kiramiz sahnani o'rtasiga qo'yib mana endi buni seve qilamizda mana shu goldni ustiga bitta saqlab qo'yamiz va endi shift bilan ko'radigan bo'lsak bu ə, materialimizda bironta teksturi yo'q ya'ni ə, bu demak materialimiz toza holatda faqat o'zini materiali bilan boshqa sahnalarga kirib keladi saqlab qo'ydim va shunga o'xshab misol uchun ish jarayonida siz biron bir e, materialni ishlatyapsiz yoki biron bir deylik bizda de... mebellarni materialga o'tdim mana shu yostiqni materiali misol uchun ishlatganda renderda chiroyli chiqyapti belgilaymiz va mana shu materialni o'zini o'sha sferaga berib yangi sfera ochib berib uni ham o'zini shablon sifatida saqlab qo'yishimiz mumkin endi yani, har doim ham bunaqa holat bo'lmaydi chunki ko'p ishlayotgan paytingizda siz bunaqangi modellarni eslab qolasiz misol uchun mana shu yetmish ikkinchi sспальный kravatni yostig'ini materiali yaxshi edi deb o'sha narsa esingizga keladi va to'g'ridan to'g'ri doğru o'sha modelni o'zini olib kirib pipetkada bitta materialni ko'rsatib va modelni o'chirib buni materialni ishlatishimiz mumkin bo'ladi demoqchi bo'lganim har doim har xil ishlatiladi ba'zi bir holatlarda sfera bilan alohida shablon qilib saqlab qo'yamiz ba'zi bir holatlarda esimizda turadigan ya'ni ko'p qayta qayta ishlatiladigan modellarni materiallarni demak o'sha modelni olib kirib turib faqat materiali uchun olib kirib turib pipetkada ko'rsatib va demak materialni olib qolgandan keyin modelni o'zini bemalol o'chirib o'zimizni ishimizda davom etishimiz mumkin bo'ladi ya'ni biz ıı, materiallar bilan ishlayotganimizda universal bo'lishimiz kerak materiallarni o'zimiz ham yaxshi tushunishimiz kerak chunki ba'zi bir materiallarni biz misol uchun olib kirdik teksturasi yoqdi lekin rangi yoqmayapti o'sha och to'qligini o'zgartirish uchun yoki misol uchun yaltirashi yoqdi o'sha şey, soya tushishlari materialda chiroyli turibdi uni biz demak biron bir tekstura qo'shmoqchimiz xohlagan materialni demak biz o'zimiz noldan ham yasa olishimiz kerak yoki bo'lmasam tayyor olib kirib turib uni o'zimiz xohlagandek o'zgartira olishimiz ham kerak mana shu darajaga yetsak biz bemalol demak xohlagan ko'zimiz ko'rgan biron bir materialni shundoq qarab turib maksni shunda chiqarib berishimiz mumkin bo'ladi Uh, material bo'yicha darslarimiz mana shu joyni to'xtatib biz keyingi uh, darsdan bu interyerimizga material berishni boshlaymiz va material berayotganimizda o'ziz guvohi bo'lasiz ba'zi bir materiallarni biz demak endi bu interyerda hozir ko'p materiallar o'zida turibdi hozir Masalan, polli materiali uh, gilamni ham teksturasi mana shunaqa holatda uh, qoladi material berilmagan joylarga material beramiz ba'zi birlarni tayyor materiallardan ishlatamiz misol uchun ba'zi bir materiallarni rangini o'zgartirishimiz mumkin mana mana shunaqangi qilib turib o'zimizga kerakli ranglarni umumiy dizaynni mana shunaqa qilib renderda ko'rib ko'rib chiqarib olamiz ya'ni bir aniq qonun yo'qki materialni o'ziz noldan yasab har doim o'ziz qilishingiz kerak degan narsa yo'q biz ya'ni yana qaytaraman universal bo'lishimiz kerak xohlagan demak kerak materialni o'zimiz bir necha xil yo'li bilan chiqarib olishimiz chiqarib oladigan darajaga yetishimiz kerak bo'ladi bu darsimiz demak mana shu joyda to'xtatib keyingi darsdan biz a, interyerimizni materiallarini ya'ni mana shu interyerimizni a, tugash qismiga asta sekinlik bilan o'tamiz <laughs>